Şurasından bir xilaması. Mana bu yerlə dayan bu mana. Assalomu alaykum. Bizni uzoqqa yaqindan ko'rayotgan aka-ukalarimiz mana sizlarga aytgan Greenford buqalarimiz keldi. Hozir bu yerda 26 dona Greenford buqa keldi. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, yana bulardan 36 donasi kelyapti. Hozir tushiradilar. Ko'rsatamiz sizlarga. Laklarni bo'lsa banglatib o'tiringlar. Zo'rlari keldi mana Greenfordlarni. Otasi ham, onasi ham Greenford, chisti Greenfordlar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Bizni uzoqqa yaqindan ko'rayotgan aka-ukalarimiz. Buxoro viloyati, Buxoro shahar, Losha Patput qishlog'iga mana shunaqa Greenfordlardan 26 dona keldi. Adreslarini Telegram grupamizda qoldirib o'tamiz. Mana shu kommentariyada Telegram grupa bo'ladi. Mana shunga o'tib obuna bo'lasizlar. Va o'sha yerda lokatsiyalarini hammasini aytib o'tib ketamiz. Akalarimizning nomerlari mana bu yerda bo'ladi. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqib, bizni nomerlarimiz mana bular bo'ladi. O'z mahsulotingizni reklama qildirmoqchi bo'lsangiz, marhamat shu raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Hozir bularni narxlarini, ma'lumotlarini aytib o'tib ketamiz. Maksimal darajasida bir donadan like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar, aka-ukalarim. Marhamat. Hozir tushiriladi. Jivoy vesi, 400 kilolar, 400 kilolardan ham o'tadi. 100 ga 100 javob. Zo'rlardan keldi akalarim sizlar uchun. Manzilni ham hozir aytib o'tib ketaman. Kommentariyada bitta izohchani qoldirib, to'liqroq lokatsiyasini kommentariyada Telegram grupamizni qo'yaman. O'sha grupaga o'tasizlar. O'sha grupada lokatsiyalari hammasi bo'ladi. Greenfordlar, mana shu yerni hozir bitta ko'rsataymi? Mana. Greenfordlar, mana shu. Shikolatlardan keldi akalarim. Rossiyadan keldi. Rossiyadan promoy kelyapti. Bular dokumentlari ham hamma narsasi bor. Shu yerga kelasizlar. Dokumentlarini ko'rib, pasportlarini ko'rib gaplashib olib ketasizlar. Hozir to'liqroq necha puldan, nima gapsiz, hammasini aytib o'tib ketaman sizlarga. Bularning onasi ham, otasi ham Greenford. Chisti. Bismillahirrahmanirrahim. Mana hozir qolarimiz keldi. Qani? Mana. Bir tonna bo'ladiganmi-da bular? Bir tonna. Greenfordlar. Bittalarni kirib ichkaridan qo'ymaydi. Bu yerga qarab ketaman. Mana shu tushib uyini yugurib ketganini ko'rdingizmi? Mana shunisi ham zo'r ekan-da. Sindirma. Mana Greenfordlar. Thank you.
ko'rasizlarmi, kiyimdan yemishga tushdi, yeb ichishlariga hammasiga javob. Greenfordlar yeb ichishlari вообще zo'r. Kiyandan mana hozir yeb yotibdi bular. Kimda kim olmoqchi bo'lsa marhamat nomerlariga aloqaga chiqinglar. Hozir ma'lumotlarini orqa tarafidan ham ko'rsatib o'taman. Bular aka-ukalarim 4 oy 5 oy deganda 1 tonnalik bo'ladi bular. 1 tonnalik. Otasi ham, onasi ham Greenford bularni dokumentlarigacha bor. 26 dona keldi. Ko'pchilik so'raganda aka Greenfordlardan olib boqmoqchi bo'lsa, qayerdan olsak bo'ladi deganiga, hozir ma'lumotlarini aytib o'tib ketamiz. Mana shu buqacha menga. Yo'qda tushgan paytda ham e'tibor bergan bo'lsangizlar, o'ynab tushib keldi va bismillah rahmon rahim. Bitta kirib ketaylik shu yoqqa. Yuvosh mollada bular. Nima bersangizlar yeydi. Hayot aka, endi bular necha pulni aynalopdi? Jivoygami? Nimaga gaplashamiz buni? Ayog'iga gaplashamizmi, kreditmi, nima narsa, shularni ham aytib o'tib keting endi. Bir xil, hammasi standart. Mana shuni kim olsa ham kommentariyada yozib qoldiringlar. Aka, sizga yoqqan bu qachani biz oldik deb. Hozir bularni, ma'lumotlarni aytib o'tib ketamiz. Ke endi bularni aytavering. Sementallarning narxi 23dan to 24gacha kelishilgan holda sotiladi. Jivoyga yo'q. Jivoyga yo'q, taroziga yo'q, faqat naqd pulda. Naqd pulga faqat. Naqd pulda. 23 milliondan 24 milliongacha 100 ga 100 Greenford deyaptilar akalarimiz o'zlari kameraga tushishni xohlamadilar. Uka, men tushmay qolay. Shu o'zing aytib o'tib ket ma'lumotini dedilar. 23 milliondan 24 milliongacha. Mana shunisi. Ash chiroyli. Beliga qarang, belga ko'rpacha tashab yotsangizlar bo'ladi ustiga. Bu nasib bo'lsa 1 tonnadan konkretni o'tadi-da bular. Oshadi.
Uşu yemge takta ulaşına yemle istan. Tayyor yemge. Yemge bozuş gerek tayyor. Bu neyse otası yam onası yam. Yana eti bitip git yapman Greenford bular ne. Olup nasıl çilik ya. Foydalan aman degene ki ülkelerimizden bölse beyin mal ol. Biz an obuna çileden ki gellege nasip ise keliştirip çiroylu kılıp. Albatta keliştirip ya oda keliştirip yeram. Keliştirip beriladı. 23 milyondan 24 milyon geçe. Ana hamısı bir xil. Hazır jivoy bese taxminan men 400 la çetle yapman da ortaça. Ziyot yan bor 400'dan. 400 420. Mana şunu özünü hazır mana. Mana mana shuni o'zi hozir ham taroziga kim agar kelsa qo'yiladi taroziga mana shuni o'zi ham 400 kilodan ziyod mana shu 400 kilodan ziyodiga to'xtabdi. To'g'ri 400 kilodan kami ham bo'lishi bor. 400 kilodan ichida kami ham bor. 400 kilodan ziyodi ham bor. Sredni 400 kilodan jivoy vesiga bor bular. Marhamat kimda kim agar olmoqchi bo'lsa aloqalashasizlar. Yana aytib o'tib ketaman manzilni. Buxoro viloyati, Buxoro shahar. Buxoro tuman. Buxoro tuman, Losha, Patput 76-chi ostanovka. Avtobusning 76-chi oxirgi ostanovkasida 500 metr o'tganlaringizda to'liqrog'ini kommentariyada qoldirib o'taman men. Silkalari bilan o'sha Telegramga o'tib, silkalarini olib, nomerlariga aloqalashsangizlar keli bilgan joylaringizgacha kelasizlar. Ko'p borsa bularni o'zlari chiqib sizlarni kutib oladilar. Agar aka qarangda hozir 3 ta 4 ta olinadigan bo'lsa, Buxoroning ichida dastavkasi bormi? Bepul. Dastavka bepul ichida bor-a? 3 ta 4 ta oladigan akalarimiz bo'lsa, Buxoro bo'ylab dastavkasi qilib beriladi. Buxoro viloyatidan tashqarida kelishilgan holda dastavka. Buxorodan tashqarida bo'lsa, kelishilgan holda dastavkalari qilib beriladi. Faqat aka-ukalarim naqd pulga aytilyapti. Kreditga berasizmi, aka? Yoki jivoyga berasizmi deb akalarimizni bezovta qilib turmanglar. Bo'ladigan narsasi faqat naqd pulga 23 milliondan 24 milliongacha. Mana Greenford buqalar. Marhamat. Videomizda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz sizlarga. Biz bera olmagan ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, akalarimizga aloqaga chiqasizlar. Mana shu yerda ikkita nomerlarini qoldirib o'taman. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqib, so'rab adreslarini, baholarini so'rab olaverasizlar. Reklama uchun deb qo'yilgan nomerlar faqat o'z mahsulotingizni reklama qildirmoqchi bo'lsangiz, shu nomerlarga aloqaga chiqinglar. Kela mana shunga e'tibor beringlar-da. Oyoqlari mana. Chist Greenford mana shunaqa bo'ladi-da, kela mana. Ko'rasizlarmi? Oyoqlariga vashe zo'ridan-da 26 dona. Bularni yemishidan tortmasangiz bor-ku, vashe 1 tonnadan o'tadi. Javob yapimga 1 tonnadan o'tadi. Mana nechtasini ko'rib yuribman ham. 1 tonnadan o'tganlarini batafsilroq hozir aytib o'tib ketamiz. Likelanib olsanglar, mana shunaqa videolarni sizlarga chiqarishda davom etamiz.